assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar va aziz imonli birodarlar barchalaringizga rabbimizning tinchligi marhamati va rahm inoyati hamroh bo'lsin deb bugungi najot yo'li nomli dasturimizni boshlaymiz hammaga ma'lum ravshan bo'lgan haqiqatlarni rad qiladigan ko'zlari bo'la turib ham ko'rmaydigan kishilarga duch kelganmisiz xalqimizda ko'zing oldida turgan narsani ko'rmayapsanmi deb aytishmaydimi ana shunday ko'rinib turgan haqiqatlarni ko'rmaydiganlarga xudo ruhiy ko'rlar deb nom bergan afsuski shunday insonlar borki ko'ryapman bilaman deya turib eng muhim narsalarni ko'rolmaydilar bugun o'rganadigan mavzuyimiz qanday qilib insonlar tarixda hech qachon sodir bo'lmagan lekin ko'zi oldida yuz bergan mo'jizani ilk bora ko'ra turib bularni qilgan zot olamga kelgan xaloskor masihligini ko'rolmaganliklari haqidadir iso masih nima dedi men bu dunyoga ko'rlar ko'rsin ko'zi ochiqlar esa ko'r bo'lsin deb dunyoni hukm qilgani kelganman dedi mana shu ko'rsatuvimiz orqali har biringizning ruhiy ko'zlaringiz ochiladi ruhiy ko'rlik nimaligini tushunib olasiz deb umid qilaman bugungi ko'rsatuvimizda biz oldingi dasturimizda ko'rib chiqqan yuxanno xushxabarining to'qqizinchi bobidan o'rganishda davom etamiz va iso masih tug'ma ko'rni sog'aytirgani borasidagi voqeaning davomini o'rganamiz oldin ko'r edim endi esa ko'rayapman. qanday ajoyib xabar ammo bu xush xabarga hamma ham ishonmadi u odamning oldin ko'r bo'lganiga endi esa ko'rayotganiga ko'plar shubha qildilar ayniqsa o'sha davrning diniy rahbarlari shifo topganiga ishonolmas edilar Haqiqatan ham tug'ma ko'rning sog'ayishi hech kim ko'rmagan va eshitmagan bir mo'jiza edi ammo rabbimiz iso masih uchun imkonsiz narsaning o'zi yo'q oldingi ko'rsatuvimizda aytganimizdek, tug'ma ko'r odam iso masihni ko'rmadi ammo iso uni ko'rgan masih nazar solgan har bir vaziyat o'zgarmay qolmaydi buning o'zi ajoyib xabar zero olamning nuri xaloskor masih yerga keldi shuning uchun u har birimizning holatimizni yaxshi tushunadi gunoh biz insonlarni qay darajada ko'r qilib qo'yganini va bizlar o'z o'zimizni xalos qila olmasligimizni biladi shuning uchun iso masih bizga o'zining ajoyib najot yo'lini ochib berdi iso masih o'sha tug'ma ko'rni ko'rib uning ko'zlarini ochdi bu hayratlanarli xabar tug'ma ko'rning yaqinlariga qo'shnilariga tarqaldi yuz bergan mo'jiza haqidagi xabar tez tarqalib ketdi va natijada xudoning qudrati va ulug'vorligi haqidagi guvohlikni boshqalar ham eshitdilar odamlar bunday mo'jizani kim qilgani haqida so'rar edilar boshida sog'aygan odam uning ko'zlarini kim ochganini bilmagan faqat iso haqida o'zining shaxsiy fikrlariga ega bo'lgan albatta shifo haqida eshitgan dindorlarning ham o'z fikrlari bor edi lekin oxirida iso masih ko'zi ochilgan odamga o'zini ayon qildi keling hozir sizlar bilan muqaddas kalomdan yuxan noxushxabarining 9 bobidan o'qib nimalar bo'lib o'tganini batafsil ko'rib chiqaylik 13 oyatdan boshlab o'qiymiz ilgari ko'r bo'lgan o'sha odamni farziylarning oldiga keltirishdi Farzilar ham bu odamdan ko'zlari qanday ochilganini so'radilar u ko'zlarimga loy surtdi men yuvindimu ko'zlarim ko'radigan bo'ldi dedi haligi odam iso loy qilib ko'rning ko'zlarini ochgan kun shabbat kuni edi shuning uchun farziylardan ba'zilari ko'zlaringni ochgan odam xudodan emas chunki u shabbat kuniga rioya qilmayapti dedilar boshqalari esa gunohkor odam bunday mo'jizali alomatlarni qanday qila oladi deyishdi shunday qilib oralarida kelishmovchilik paydo bo'ldi shunda farzilar ko'r odamdan yana so'radilar u kishi haqida sen nima deysan u sening ko'zlaringni ochdi-ku. u payg'ambar deb javob berdi ko'r ilgari ko'r bo'lgan o'sha odamni nima sababdan farzilar oldiga olib kelgan edilar chunki iso masih tug'ma ko'r bo'lgan odamni shabbat kuni sog'aytirgan edi iso masih avval ham xudo isroil xalqiga dam olish uchun va o'ziga sajda qilish uchun belgilagan shabbat kunida bir necha bemorni shifolagan shuning uchun ko'p qarshiliklarga duch kelgan shabbat kuni o'zi qanday kun shabbat kunida yahudiy xalqi dam olishi kerak bo'lgan biror bir ishga qo'l urmasdan ibodat qilish bilan o'tkazishlari lozim edi ammo o'sha davrning diniy ustozlari bu kunga oid boshqa ham urf odatlarni o'ylab chiqargan edilar hatto yordamga muhtoj bo'lganlarga yoki bemorlarga yordam qilish man etilgan edi kasalni shifolash ham ish deb hisoblanib shabbat kunining tartibini buzganga kirar edi shuning uchun ko'r bo'lgan odamning qanday sog'ayganini so'rash uchun uni shifolagan odamni ayiplashga sabab topish uchun uni farziylarning oldiga keltirgan edilar ko'zi ochilgan odamga esa iso masihning unga qilgan ajoyib mo'jizasi va shifolashi haqida yana bir marta guvohlik berishga imkoniyat tug'ildi u tortinmadi ham aksincha voqeani qanday bo'lgan bo'lsa shunday aytib berdi dindor farziylar orasida bo'linish paydo bo'ldi ba'zilari iso masih xudodan emas chunki u shabbat kuniga rioya qilmayapti deb isoni aybladilar boshqalari esa agar u gunohkor odam bo'lsa bunday qudratli alomatni qila olarmidi dedilar shunday qilib ularning orasida qarama qarshilik paydo bo'ldi hozirgi paytda ham iso Masihning nomi uchun insonlar orasida kelishmovchiliklar paydo bo'ladi bir tarafdan farzilar isoga o'xshab yashagan mo'jizayu alomatlar ko'rsatgan mukammal ta'limotni o'rgatgan boshqa hech kimsa yo'qligini ko'rib turar edilar ikkinchi tarafdan esa uning o'zi borasida aytganlariga ishonmas edilar iso haqidagi guvohliklarga xudo muqaddas kalomi orqali bizga ayon qilganlariga ishonib iymon keltirganlar esa baxtiyordirlar va haqiqiy najotga egadirlar ammo iso masih nomidan vas qilingan xushxabar insonlar orasida bo'linish paydo qildi bilamizki haqiqat bor joyda bo'linish bo'ladi haqiqat tomonida bo'lish uchun haqiqatni istaganlar haqiqat tomonidadirlar ammo adolatsizlik qilib gunohda yashayotganlar esa haqiqatga qarshi turadilar iso masihning hayoti va ta'limoti isoning o'zi haqiqat ekanligini ko'rsatmoqda har birimiz o'zimizni iso bilan qiyoslab solihlikda yashayapmizmi yoki yo'qmi deb ko'ra olishimiz kerak agar gunohlarimizdan poklanib solihlikka ega bo'lay desak unda iso masihga yaqinlashishimiz kerak uni qabul qilmog'imiz lozim agar o'z hayotimizdan ko'nglimiz to'q bo'lib noto'g'ri yo'lda borayotganimizni tan olmasak haqiqat bo'lmish iso masihni rad qilgan bo'lamiz farziylar ham shu sababdan iso masihni rad qilgan edilar chunki masih orqali ularning noto'g'ri ishlari ayon bo'ldi olamning nuri bo'lgan masih yorug'lik sochib hamma narsani ayon qiladi shuning uchun iso masih ko'rni shifolaganini rad qilish uchun ular qo'lidan kelganini qildilar hatto tug'ma ko'r odamni oldin ko'r bo'lganidan ham shubhalandilar ular sog'aygan odamdan ko'zlaringni ochgan o'sha kishi haqida yana nima deya olasan deb so'radilar u esa u payg'ambar deb javob berdi yahudiy din ustozlari ko'zi ochilgan odamning ota onasini chaqirtirib so'ramagunlaricha o'sha odamning tug'ilganidan beri ko'r ekaniga endi ko'zlari ko'rayotganiga ishonmadilar ular ko'rning ota onasiga shunday savol berdilar ko'r tug'ilgan deb aytgan o'g'lingiz shumi xo'sh endi qanday qilib uning ko'zlari ko'ryapti shifo topgan ko'r odam iso masihni yaxshi tanimasa ham bu qudratli mo'jizani qilgan zot xudodan kelgan buyuk payg'ambar bo'lmay turib bunday qudratli alomatni qilolmasligini bilar edi iso masihning qilgan ishlari mo'jizayu alomatlari tengi yo'q ta'limoti komil va muqaddas hayoti bizga uning betakrorligini aniqrog'i ko'kdan yerga kelgan xaloskor masihligini isbotlaydi shunday ekan injilni o'rgansak qalbimizni haqiqatga ochsak iso masihni taniy olamiz uni bilganimizdan keyin ishonchimiz orqali qimmatli najotga ega bo'lamiz Farzilar isoga ishonishni xohlamadilar shu sababdan turli bahonalar izlardilar ishonishni istamaydiganga har narsa bahonadir degan so'z to'g'ri endi ular shifo topgan ko'rning ota onasini chaqirdilar ular ko'rning ota onasiga shunday savol berdilar ko'r tug'ilgan <coughs> deb aytgan o'g'lingiz shumi xo'sh endi qanday qilib uning ko'zlari ko'ryapti ota onasi javob berishdi bu bizning o'g'limiz ekanligini bilamiz uning ko'r tug'ilganini ham bilamiz lekin qanday qilib ko'zlari ko'rayotganini va ko'zlarini kim ochganini biz bilmaymiz u balog'atga yetgan o'zidan so'ranglar o'zi uchun o'zi javob bersin ko'rning ota onasi yahudiylardan qo'rqqanlari uchun shunday dedilar din arboblari bundan avval kim isoning masihligini tan olsa sinagogadan chetlashtirilsin deb qaror qilgan edilar ana shu sababdan ko'rning ota onasi u balog'atga yetgan o'zidan so'ranglar deb aytishgandi shifo topgan tug'mako'r odamning ota onasi u tug'ilganidan beri ko'rligini va hozir sog'ayganini tasdiqladilar ular iso masih o'g'lini shifolaganligini bilsalar ham buni farziylarga to'g'ridan to'g'ri aytolmadilar nega desangiz farziylar isoning masihligini tan olgan odamni jamiyatdan chetlashtirar edilar quvg'in qilar edilar o'sha paytda insonni sinagogadan quvilishi ko'p qiyinchiliklar keltirishi mumkin edi balki obro' e'tibordan yoki ishlayotgan kasbidan ajralishi mumkin edi sinagoga diniy tashkilot bo'lgan sinagoga jamiyatda odamlarga jiddiy ta'sirini o'tkazar edi qo'rquvda yashaganimizda biz haqiqat haqida guvohlik qila olmaymiz agar qo'rquv bilan yashashda davom etsak xudoning shohligi va haqiqati uchun samarasiz bo'lamiz yo'qotadigan narsalarimizga ko'ra iso masihga bo'lgan imonimiz qiymati qay darajada buyukligini anglay olmasak unda masihga bo'lgan imonimizdan tanishimiz mumkin qo'rqmay yashay olmaymiz ammo har doim qo'rquvda yashasak xudoga umidimizni bog'lamagan bo'lamiz agar bugun iso masihga ishonganingiz uchun qo'rquvda yashayotgan bo'lsangiz yo'qotishingiz mumkin bo'lgan narsalaringizdan ko'ra iso masihda qo'lga kiritadiganlaringiz qanchalar ulug'ligini qimmatliligini ajoyibligini va abadiyligini esga oling mana shu haqiqatlarda fikringizni yangilang rabbiy iso masihga umid bog'lang barcha g'am tashvishlaringiz bilan uning yoniga keling u siz haqingizda qayg'uradi chunki u bizning g'amxo'rimiz iso masihning nomi uchun dunyo bizdan nafratlansa baxtiyormiz chunki yomonlikka qo'l urish o'rniga o'g'irlik qilmay faqat iso masihning shon sharafi uchun uning xushxabari tarqalishi uchun azob chekadigan bo'lsak baxtiyor ekanimizni esda yeah, tutaylik bu haqida butrusning birinchi maktubi 4 bobida shunday deyilgan ey azizlarim xuddi g'ayritabiiy hodisa yuz berganday boshingizga tushgan og'ir sinovlardan hayron bo'lmanglar aksincha masihning azoblariga sherik bo'lganingizdan xursand bo'linglar shunday qilsangiz u oxiratda ulug'vorlikka burkanib kelganda qalbingiz yanada ko'proq quvonchga to'ladi agar sizlarni masihga tegishli bo'lganingiz uchun haqorat qilishsa baxtlisizlar axir xudoning ruhi sizlarga madad beradi u sizlarni xudoning ulug'vorligidan bahramand qiladi orangizda hech kim qotil o'g'ri badkirdor yoki janjalkash odam sifatida azob chekmasin ammo masihiy bo'lganingiz uchun azob cheksangiz bundan uyalmang aksincha sizlarni bunday nomga sazovor qilgan xudoni ulug'lang o'rganayotgan bo'limimizga qaytadigan bo'lsak farziylar sog'aygan odamning shifo topganiga quvonmay aksincha o'sha odamga uni sog'aytirgan iso masihni va shifo topganligini ham inkor etishga majburlab bosim o'tkazdilar ularda bunday ajoyib shifo topgan odamning quvonchiga qo'shilish degan narsa yo'q edi ular takabburligi manmanligi va haddan ziyod dindorligi uchun xudoning ajoyib ishlariga ham quvona olmas edilar shaytonning aldoviga ishonib dunyoning xaloskori bo'lib kelgan iso masihga qarshi chiqdilar komil va muqaddas bo'lgan masihni gunohkorlar qatoriga qo'shdilar shunday qilib ilgari ko'r bo'lgan odamni ikkinchi marta chaqirib deyishdi rostini aytaman deb xudoning nomi bilan qasam ich biz u odamning gunohkorligini bilamiz sog'aygan ko'rning bergan javobiga e'tibor bering ko'r shunday javob berdi u gunohkormi yo'qmi men bilmayman shuni bilamanki men ko'r edim endi esa ko'zlarim ko'ryapti ko'zlari ochilgan o'sha odamning aqli xushi joyida edi va u o'zidan to'qib gapirmagan edi u odam iso masih unga qanday yordam berganini bilgan qancha bosim o'tkazsalar ham buni inkor etmadi chunki u oldin qay ahvolda bo'lganligini hozir qay ahvoldaligini bilar edi u men ko'r edim endi esa ko'zlarim ko'ryapti deb javob berdi biz iso masihga ishonganimizda ichimizda bo'lib o'tgan kechinmalarni to'liq tushuna olishimiz lozim ya'ni oldin gunohga botganimizni yomonlik qilganimizni qalbimizda tinchlik va quvonch bo'lmaganini turli ruhiy bosim ostida yashaganimizni shaytonning qora kuchlari ostida bo'lganimizni ruhiy ko'rligimizni keyin esa iso Masihda gunohlarimizdan ozod bo'lib yangilangan hayotga erishganimizni xudo bergan tinchlik va quvonch rabbi iso masih orqali qalbimizni to'ldirganini shaytonning qulligi ostidan ozod bo'lib xudoning shohligiga qabul qilinganimizni anglab yetishimiz lozim shundagina so'raganlarga ichimizdagi umidimiz rabbimiz qilgan ushbu ajoyib ishlari haqida jasorat bilan ayta olamiz sog'aygan ko'r odam ko'p narsa haqida bilmagan ammo o'zi boshdan kechirgan qudratli ish haqida aniq bilar edi balki biz ham xudoning qandayligiga yoki kalomda yozilganlarning barchasiga to'liq tushuna olmayotgandirmiz ammo iso masihga iymon bilan kelib uni qalbimizga chaqirganimizda ichimizdagi kechinmalarni bilamiz shuning uchun har kuni iso masihning bizga qilgan muruvvatini eslashimiz juda muhim xushxabarni har kuni o'zimizga vas qilishimiz lozim xushxabarning ma'nosini va bizga berganlari haqida o'ylashimiz ularga to'liq ishonishimiz kerak chunki imondagi hayotimizning va har kungi g'alabali hayotimizning orqasida tog'day bo'lib iso Masihning biz uchun qilgan ishlari turadi masihning hayotiga va o'rgatganlariga hayotimizni asoslab qursak unda hayot qiyinchiliklari bizni yiqita olmaydi farziylar masihga ishonmadilar sog'aygan ko'r odamdan yana shifo topganligi haqida takror takror so'rar edilar u senga nimalar qildi ko'zingni qanday ochdi deb batafsil surishtirar edilar shifo topgan odamning isoni rad qilgan farziylarga bergan javobiga e'tibor bering sizlarga aytib berdim-ku, ammo sizlar quloq solmadingizlar nega buni yana eshitmoqchisizlar nahotki sizlar ham uning shogirdlari bo'lmoqchisizlar dedi u odam aslida chuqur tushunib yetgan odam uchun iso masihning shogirdi bo'lish eng muhim da'vatdir olamning nuri osmonda abadiy hukm suradigan xudoning qudratli kalomi yo'l haqiqat va hayot komil va muqaddas shohlarning shohi rablarning rabbi biz uchun jonini qurbon qilgan keyin 3 kuni qayta tirilgan so'ngra qudrat bilan ulug'vor taxtga xudoning o'ng tomoniga ko'tarilgan iso masihga shogird bo'lish yagona muhim imkoniyatdir ajoyib ulug' hurmatga loyiq vazifadir bular borasida o'zingiz o'ylab ko'ring farzilar bular haqida bilmagan insoniy mag'rurligi va yolg'on diniy tushunchalari takabburligi bilan ana shunday ajoyib da'vatni rad qildilar ular shifo topgan odamni haqorat qilib isoning shogirdi sensan bizlar musoning shogirdlarimiz musoga xudo gapirganini bilamiz bu kishining bo'lsa qayerdanligini ham bilmaymiz dedilar Farzilar biz musoning shogirdlarimiz deish bilan iso masihning shogirdi bo'lish ahmoqlik va past darajali bir narsa deb hisoblardilar biroq muso hech qachon tug'mako'r odamni shifolamaganligini esdan chiqardilar hamda ulug' zot iso masih haqida muso guvohlik bergan bashorat qilgan so'zlarini inkor etdilar iso masih musoga o'zini ayon qilgan rab xudoligini bilmas edilar iso masih o'zining xudo bilan birligini aytib qilgan alomat va mo'jizalari orqali tasdiqlasa ham isoni rad qildilar iso masihning keladigan kunini esa qanchadan qancha payg'ambarlar ko'rishni orzu qilib kutib yashaganlarini anglay olmas edilar shifo topgan <tapken> ko'rning bergan javobiga e'tibor bering ko'zi ochilgan odam shunday javob berdi ana shunisi juda ajablanarlida sizlar uning qayerdanligini bilmaysizlar u esa ko'zlarimni ochgan gunohkorlarga xudo quloq solmasligini bilamiz uning irodasiga amal qilgan taqvodorlarga esa xudo quloq soladi tug'ma ko'rning ko'zlarini biror kishi ochganligi hayotda eshitilmagan gap agar u kishi xudodan bo'lmaganda edi hech narsa qilolmasdi bu yerda tug'ma ko'r bo'lib ko'zlari ochilgan odam dadillik bilan farziylarga qarshi turdi farziylar bo'lsa muqaddas yozuvlarni o'qisalar ham o'zlarini dindor hisoblasalar ham xudojo'y va solih kabi ko'rinsalar ham hamda ko'p narsalarni bilsalar ham iso masihni to'liq taniy olmadilar masih esa o'sha odamning ko'zini ochish bilan o'zini tanitdi chunki tug'ma ko'rning ko'zlarini ochilishi yangilik edi agar iso masih xudoning qudratli kalomi bo'lmaganda buni qila olmagan bo'lar edi hatto buyuk payg'ambarlar ham bunday qudratni ko'rsata olmaganlar sog'aygan odam esa ana shunday insoniyat tarixida ilk bora sodir bo'lgan karomatni farzilar ko'ra turib buni qilgan qudrat egasi iso masihga ishonmayotganlariga hayron qoldi farziylar sog'aygan odamning shahodatiga ham iso masihning aytganlariga ham hatto ko'zlari oldida sodir bo'lgan alomat va mo'jizalarga ham ishonmadilar natijada olamning nurini inkor etib zimistonda ruhiy ko'rlik ichida qoldilar ular ko'zlari ochilgan odamga sen butunlay gunoh ichida tug'ilgansan endi bizga aql o'rgatyapsanmi deyishdida uni sinagogadan haydab chiqarishdi bu dunyoning yo'l yo'riqlari shaytonning yolg'onlari bilan yashaydiganlarning orasidan haydalgani bilan o'sha odam xudoning shohligiga qabul qilindi chunki iso masih rabbimiz o'sha tug'ma ko'rning faqat jismoniy ko'zlarini ochibgina qolmay uning ruhiy ko'zlarini ham ochib xudoning kimligini ko'rishini natijada abadiy najotga erishishini istab yo'l ochib berdi bu dunyo rad qilgan insonlarni iso masih qabul qiladi hech qanday umidi qolmaganlarga ya'ni hech kim shifolay olmaydigan tug'mako'r kabi bo'lganlarga ham iso masih umid bermoqchi gunoh ichida qolgan va bu vaziyatimdan meni hech kim xalos qila olmasa kerak deb o'ylaydiganlarga ham iso masih najot beradi shuning uchun o'sha odamning haydab chiqarilganligini iso eshitdiyu uni qidirib topdi sen inson o'g'liga ishonasanmi deb so'radi undan u odam esa isoga dedi hazrat u kimdirki men unga ishonsam uni ko'rib turibsan u bilan gaplashib turibsan dedi iso shunda u odam ishonaman yo rabbiy dedida de. isoga sajda qildi qadrli yurtdoshim agar hozir ko'rsatuvimizni tomosha qilib mana shu suhbatlarimizni tinglayotgan bo'lsangiz bunday imkon o'z uz o'zicha tasodifan bo'lmaydi iso masih sizni topgani uchun sodir bo'ldi o'zini sizga ayon qilishni istayotganining alomatidir siz inson o'g'liga ya'ni xudo bilan yagona bo'lgan iso masihga ishonasizmi ma? dasturimiz orqali qilinayotgan vazlarimiz xudoning kalomidan olingan va iso masih haqidadir maqsadimiz esa haloskor rabbiy iso masihni xudodan kelgan najotkor va qutqaruvchi ekaniga ishonib ajoyib najotga va abadiy hayotga ega bo'lib uning nomi bilan shifo olishimizdadir yuqorida <yukharadak> ko'rganimizdek shifo topgan odam iso masihni Rabbi sifatida tanidi iymon bilan qabul qildi va ruhiy ko'zlari ochildi do'zax o'tidan qutulib najotga ega bo'ldi siz ham u kabi iymon keltirib iso Masihga sajdada qilishni istaysizmi yoki farziylar kabi o'zimiz bilimga egamiz o'zimizning yo'limiz bor biz hamma narsadan xabardormiz deb ruhiy tomondan ko'r bo'lib qolaverishni tanlaysizmi endi esa iso masih aytgan oxirgi so'zlarini diqqat bilan tinglang iso ko'rlar ko'rsin ko'zi ochiqlar esa ko'r bo'lsin deb men bu dunyoni hukm qilgani kelganman dedi uning atrofida ba'zi farziylar turgan edi ular bu gapni eshitgach nahotki bizlar ham ko'r bo'lsak deb so'rashdi iso ularga dedi agar ko'r bo'lganingizda gunohda ayblanmas edingiz lekin sizlar ko'zlarimiz ko'ryapti deganingiz uchun gunohingiz o'z bo'yningizda qoladi qadrli yurtdoshlarim iso masih kimlarni ko'zi ojiz va ko'zi ochiq deb aytgan edi qanday qilib ko'rlarning ko'zi ochiladi va ko'zi ochiqlar esa ko'r bo'ladi har bir inson gunohkorligi uchun ruhan ko'rdir ya'ni xudoning ulug'vorligidan mahrum bo'lgan va xudoga ma'qul emas bularni tan olib o'zini xudoning rahim shafqatiga muhtoj ekanligini his qilganlar o'zlariga emas xaloskor masihga umid bog'laganlar albatta xudoning najotiga ega bo'ladilar ammo o'zlariga bino qo'ygan qilgan ishlariga millatiga diniga kuch quvvatiga aql idrokiga va bilimiga tayanib o'zining muhtojligini bilmay ko'zlarim ko'ryapti deb yashaydiganlar esa aslida ko'rdirlar ular xudoning najotiga erisha olmaydilar ruhiy ko'rligimizni tan olsak xudo bizni zulmatdan xalos qiladi gunohlarimizni tozalab abadiy hayotini bizga beradi biz uchun bular imkonsiz ammo xudoyimiz rabbimiz uchun hamma narsa imkonlidir Tug'ma ko'r odamning ko'zlari ochilishi uchun masihning qudrati kerak bo'lganiday bizlarni ham ruhiy halokatdan xalos qilish uchun xudoning qudrati va marhamati bilan masih o'z jonini qurbon qildi muqaddas qonini to'kdi siz kimning tarafidasiz ruhiy ko'rligini tan olgan ko'zi ochilgan bir odammisiz yoki ko'zlarim ko'ryapti deb ruhan ko'rlikda qolgan odammisiz qaysi tarafda bo'lishni tanlaysiz hozir esa olamga kelgan iso masihning nuri sizlarning har biringizni yoritsin deb duo qilaman va sizlar bilan xayrlashaman xayr salomat bo'linglar